Biz hazır bu video orqali odamning haqiqiy ichini ko'rsatmoqchimiz. Va lekin bu video semiz insonning ichini aks ettiradi. Bemalol uni do'stlaringizga semirib ketayotgan insonlarga va ichingni yoq qoplagan seni desangiz ishonmayotgan odamlarga yuborib qo'yishingiz mumkin. Hozir bu qorin bo'shlig'i sohasi 150 kilodan ortiqroq odamning ichini ko'rdi. Ichaklar, oshqozon, jigar, o't pufagi, oshqozon osti bezi singari hayotiy organlar, katta qon tomirlari joylashgan hudud aynan mana shu joy. A'zolar atrofini yog' qoplasa ularga qanchalik qiyin bo'lishini tushunish tasvirlarni ko'rish orqali yanada oson bo'ladi. Tasavvur qiling, o't suyuqligini ichakka oqizib beradigan o't pufagi kanalining diametri 1-2 mm atrofida bo'ladi. Endi u keraksiz yog' bilan qoplansa o't dimlanadi deysa ishonavering. Jigar zo'rg'a nafas olyapti, ko'rayotganingiz kabi. Oshqozon osti bezini-ku aytmasa ham bo'laveradi. Va oshqozon osti bezi qiynalib ishlagach odam qandli diabetga chalinadi, saxr bo'ladi deydi mutaxassislar. Yurak ayniqsa yog' to'plashga moyil organ. Ichki organlarni yog' qoplasa xansirash, yurak toliqishi, tez charchash, qandli diabet, qon bosimi, xullas qator kasalliklar ketma-ket kelaveradi. Hozir mening holatim qanday degan savol tug'ilishi mumkin sizda. Muhim formulani o'rgatamiz.